Alaykum. Instagram ishchivozlari tuzumsizlar. Mana hakkamiz, chala hakkamiz bosib yotibdi mayda bitta tuxumni. Mayda desak bosib yotibdi, ikkita tuxumni bosib yotibdi, nari bu ham. Ko'payib ketibdi, Navro'z ichida chiqmagani uchun tomga chiqmagan. Ular ham ochib chiqibdi mana. Qo'shtiq. Qo'shtiqlar ham ochib chiqibdi. Yangi bombasi. Akalar mana uni baxmayab turgan ekan. Buni mana uni sherigini baxmayab turib, bundan ham kichkina bo'lib qoladi bu. Buni pastga qo'yib qo'ydim, sherigini. Kichkina, eng kichkina bo'lib qolgan ekan. Past yana tepaga olib chiqib qo'ydim. Baxyapti. Bu ham nar mana, xudo xolasa bosib yotibdi bu yerda. Buni ham nar, bu ham bitta tuxumni bosib yotibdi mana. Ko'z tiniqlang qaranglar. Mana buni ham qora ko'z. Mana yerga yangi mehmonimiz tuxum qo'yib qo'ygan mana. Qoradum. Bu nar bu akalar. Xudo xolasa buni ham tuxumini ochib chiqsa, qoradum chiqsa, xudo xolasa uchiramiz. Endi nasayimiz yotibdi mana. Nasak. Nar bu hammasi nar. Bunda ham bitta tuxum bor, bunda ikkita tuxum bor. Bunda ikkita tuxum bor, bunda bitta tuxum bor. Bunda bitta tuxum bor. Bunikini bunga surib qo'ydim. Ha, bunikini bunga surib qo'ydim. Surib olib bitta-bitta qilib katta-katta qilishib oladi. Eng qiziq akalar mana bu mana. Mana buni ko'rsanglar mana yarmi siza. Mana qanotlari sizaniki. Bu qora. Qora desangiz qora emas, siza emasda bu. Katta bo'lsa ko'ramiz, xudo xolasa qo'yib boramiz. Jo'natib qo'yinglar tanishlariga. Qo'shtig'imiz. Akalar tushunibsizlar. Mana yangiliklar ro'zada qoradim. Mana bitta qizildim bitta o'g'li. Ikkovi yangilik bo'ldi mana xudo xolasa. Mana qizildim mana. Mana qoradim. Bu uchib o'ynaydigan, nariga ham uchib o'ynaydigan. Bu qoradim tepadan keldi, o'ta balanddan keldi. Be, be, be. Tomosha qilib o'tiribmiz, endi nima qilamiz endi? Qoradim bilan aytadi qizildim bor. Momo degan qizil. Nariga qora nar ekan. Ikkovini juplab oldim. Hakka nima deyapti? Hakka akalar. Tanishlarga jo'natib qo'yamiz.